Salom do'stlar barchaga. Ushbu video darsidan men sizlarga bir qiziqarli ma'lumot ulashmoqchiman. Ya'niki, ushbu video dars asosan Node.js backend dasturchilar uchun ko'rishi albatta tavsiya etiladi. Mavzuni nomi bo'lsa, for each loopi yordamida qanchalik async eventlarni ishlatishimiz to'g'ri yoki noto'g'ri ekanligi haqida batafsil gaplashib o'tamiz. Bo'lmasa darsimizni boshlasak. Hop, birinchi o'rinda bitta folder ochib olaman. Nomini shunchaki oddiy C S deb nomlaymiz va men uni Visual Studio Code'da ochib olaman. Endi hop, birinchi navbatda terminalga o'tamiz. npm init dash dash yes deyman. Bizga package sonini olib keladi bu. Undan keyin nima qilamiz? Bu yerdan bitta index.js fayl ochamiz o'zimizning JavaScript faylimiz. Endi men ushbu video darsini aytib o'tdim. Ya'ni for each loopida qanchalik biz async eventlarni ishlatishimiz to'g'ri yoki noto'g'ri ekanligi haqida gaplashib o'tamiz deb bundan oldin aytib o'tdim. Bo'lmasa, birinchi nima qilaman? Konstanta pes deyman. Require pesni olib kelaman. Hop. Undan keyin konstanta fs require fs faylini uni nima ko'rinishini olib kelamiz. Promise ko'rinishini olib kelamiz biz, ya'ni asinxron qilib ishlatishimiz uchun. Endi bu yerda yana bitta folder ochaman. Datas degan va uni ichida fayl 1.txt fayli bo'lsin va undan keyin fayl 2.txt fayl yozamiz va datasini ichida fayl 3.txt fayl bo'lsin. Hop, fayl 1 ga bu fayl 1 deb yozaman va copyright qilib fayl 2 ga bu fayl 2 deyman va fayl 3 ga bu fayl 3 deb yozib qo'yamiz. Hop. Endi page bilan fs modullarini olib kelib oldik. Endi nima qilaman? Birinchi navbatda konstanta hop, konstanta files deyman. Barobarda array ochib qo'yaylik. Birinchi navbatda ya'ni arrayni birinchi elementiga nima deyman? Datasini ichidagi test ham shart emas ekan. Shunchaki datasini ichidagi fayl 1.txt deb yozib qo'yamiz va undan keyin datasini ichidagi fayl 2.txt va datasini ichidagi hop, fayl 3.txt'ni joylab qo'yamiz. Endi nima qilaman? Hop. Buni fayl emas, files deb nomlaylik, chunki bu yerda bir qancha fayllar bor, 3 ta faylni nomladik, ko'rishimiz mumkin. Endi nima qilaman? Let read file bir deyman. Nima deyman? fs.read file birinchi faylni yo'lini berib yuborishimiz kerak, birinchisini o'qishimiz uchun filesni 0-sini olaman va undan keyin utf 8 deb nomlab qo'yaman. Albatta asinxron funksiya yozib olishimiz kerak. Asynchron function read file deyman. Bo'ldi. Endi misol sifatida birinchi faylni o'qilishini ko'rsatib o'tib ketaman. Qanaqa qilib faylni o'qib olamiz? console.log deyman. Read file 1 deyman. Bo'ldi. Endi funksiyani chaqirib qo'yamiz. Albatta natijani ekranga ko'rishimiz uchun. Albatta buni node'da ishga tushiramiz. U uchun node ichidagi index deb yozib qo'ysam bo'ldi. Hop, promise pending. Ha, bizda nima bo'lyapti? Bu datas bo'lishi kerak. Adashib data deb ketib qolibdi. Clear qilaman. Node ichidagi index deb ishga tushiraman. Promise pending deyapti, chunki asinxron funksiya bo'lgani uchun buni await deb yozib qo'yishimiz kerak.
Çünkü bizim promesi bor yaptı. Nokta çıtaki indeks deyip yana işletip yorma. Bana görüşümüz mümkün. Bu file 1 degen yazı bizge çıktı. Eğer mi ikincisini okumakçı bulsam. Let. Read. File. 2 değil mi? Evet. Efes. Nokta. Read file değil mi? Birinci file'ını yolunu kursatıp yorumuz gerek. File ikkin okuyanım için. Filesini ikincisini olaman. Birincisini olaman. Çünkü indeksini ulan boşunadı. Ve UTF 8 deyip yazıp koyamam. İkincisinde kurşumuz mümkün. Eren içi de uşa faylını pezi bize kursatılgın. Yolu. Şimdi console.log deyemem. Read file 2 deyemem. Not içi de indeksliysem bu fayl 2. Şimdi bunu kapirot kılamız. Bunu 3 deyemem. Ve bunu 2 deyemem. Yani Eren'i 3. elementi buladı bu. Ve bunu ham kapirot kılamız ve bunu 3'ye uzatıp koyuşumuz gerek. Clear kılama. Not içi de indeksliysem bana hop hop file 1 0 1 2 değil mi? Üçünü bir kopyası bunu 3'ye uzatıp koyuşumuz gerek. Şimdi clear kılama. Not içi de indeksi bir şartı kurama. Bana bu file 1, bu file 2, bu file 3 gördük. Yani qanday qilib fayllarni o'qib olishni o'rganib oldik. Bu juda ham sodda bitta funksiya yozamiz. Shunchaki fs ni modulni chaqiramiz va uni read file degan metodi bor. Mana bu yerda birinchisiga pz ni ko'rsatib yuborishimiz kerak. Ikkinchisi kodirovkasi UTF-8 ni ko'rsatib yubordik va biz fayllarni o'qib olganimizni ko'rishimiz mumkin ekan. Endi o'zimizni asosiy mavzuga qaytsak, ya'ni JavaScript ning o'zining built-in forEach metodi yordamida qanchalik biz fayllarni o'qishimiz to'g'ri yoki noto'g'ri haqida gaplashmoqchi edik. Bo'lmasa shuni ko'rib chiqsak. Xo'p, hozir ko'rishimiz mumkin. Fayllar ketma-ketlikda chiqqanini, ya'ni fayl 1, fayl 2, fayl 3ni ketma-ket tarzda chiqarib oldik. Endi nima qilaman? Men o'zi forEach'ni o'zini asinxron ishlatib ko'raman. Bu uchun nima deyman? Files nuqta. O array bo'lgani uchun bu yerda ko'rishimiz mumkin for each degan metodi bo'ladi. O'zini arrayni ko'rishimiz mumkin. Endi for each ni o'zidan nima qaytadi? Callback funksiya qaytadi. Xo'p, callback qaytadi. Endi callback ni yozamiz va buni men asinxron tarzda ishlatib ko'raman. Async deyman. Endi nima deyman? Bu yerdan to'g'ridan to'g'ri fayl kirib keladi bu yerda. Fayl kirib kelsa va console.log faylni chiqarib ko'ramiz. Asinxron hozircha yozmaydi, shart emas. Notice next desam, mana 3 ta pz bizga kirib keldi. Forich ham oddiy for shaklidagi bir xil deyarli, bir nechta farqlari bor, lekin bu ham o'sha ma'lumotlarni iterasiya qilish uchun ishlatilar ekan. Forichni o'zi ham ko'rishimiz mumkin. Endi nima qilaman? Xo'p, men fayllarni o'qmoqchiman. Bunu gördük, biz boya asinxron funksiyayı yazıp işletip gördük, fayllarını okuduk. Konstanta nima deyman? Read file deyman. Hop. Ondan keyin nima bo'ladi? Asinxron bo'lgandan keyin await deyman. Fs'ni read file degan metodi bor. Birinchi o'rinda nimani berib yuboraman? Pz'ni berib yuborishim kerak, boya ko'rsatdim. Mana bu yerda ham read file birinchi pz'ni qabul qiladi. Pz'imiz arrayda joylashgan bitta-bitta ko'rishimiz mumkin. File 1, file 2, file 3 txt fayllar. Ve bu yerga birinchi pz'ni berib yuboraman. Pz fayl keladi. İkincisi de UTF-8 kodirovkasini berib yuborishimiz kerak. Endi xuddi shu joyda console.log console.log deyman. Read file deb bunu chiqaraman. Endi qani endi biz natijani ko'ramiz. Clear qilaman. Note ichidagi index deb ishlatib ko'rsam, bu fayl 1, bu fayl 2, bu fayl 3 chiqdi. Clear. Note ichidagi index deyman. Fayl 2, fayl 1, fayl 3. Mana do'stlar, qayerda ishkal bo'layapti ko'rishimiz mumkin. Endi bizda ketma-ketlikda chiqqani yo'q. Fayl 1, fayl 2, fayl 3 da chiqishi kerak edi. Ketma-ketlikda biz asinxron funksiya yozdik, lekin ko'rishimiz mumkin. Mana 1 2 3 chiqyapti. Endi yana ishlatib ko'raman. 3 1 2.
1 2 3 3 1 2 2 1 3 va hokazo ko'rishimiz mumkin. Mana har safar har xil natijaga ega bo'lyapmiz. Mana. Clear. Not ichidagi index deb sat qo'yaman 1 2 3 1 2 3 clear. 1 2 3 clear. Ha endi. 1 2 3 1 2 3 2 3 1. Mana do'stlar, qayerda ishkal bo'lyapti? Ko'rishimiz mumkin. Aslida biz asinxron funksiya yozdik. Bular ma'lum bir ketma-ketlikda chiqishi kerak edi, ko'rishimiz mumkin, lekin bu yerda ko'rishimiz mumkin, natija biz kutgandek bo'lmadi. Ya'ni 3 2 1 chiqishi mumkin, 2 3 1 chiqishi mumkin yoki 1 2 3 chiqishi mumkin ekan. Ya'ni bizda 3 ta holat bo'ldi, ko'rishimiz mumkin. Ya'ni natija biz kutgandek bo'lmadi. Endi ko'rishimiz mumkin, biz fayllarni masalan ketma-ketlikda chiqarishimiz kerak edi, lekin bu yerda biz kutgandek natija bo'lmadi. Ya'ni faylni ichidagi ma'lumotlar ketma-ket tarzda chiqmayapti. Ba'zan chiqishi ham mumkin, lekin chiqmasligini ham ko'rdik. Mana oxirda 2 3 1 natijaga ham ega bo'ldik. Ko'rishimiz mumkin. Endi nima uchun bunday bo'lyapti? Sababini bu yerda tushuntirib o'tib ketaman. Ya'ni biz for each metodidan foydalanganimizda arrayni bizga callback funksiya kelyapti. Ya'ni bu yerda ko'rishimiz mumkin, biz asinxron funksiya yozganmiz, u yerdan har bir fayl kirib kelyapti va bu yerga birinchi navbatda faylni pazini biz fayl deb berib ketganmiz va undan keyin uni kodirovkasini berib ketyapmiz. Endi o'sha callback funksiya bizga natija qaytarganda asinxron funksiya bo'lgani uchun birinchi promise qaytaradi bizga, ya'ni va'da beryapti, va'da beradi, promise natija qaytaradi va o'sha natija JavaScript engine tomonidan rad etiladi. Ya'ni ignore qilib yuboradi. Ya'ni ko'rishimiz mumkin, ya'ni o'zi hozir bizda callbackda promise qaytyapti. Promise qaytgandan keyin o'sha kelgan natija JavaScript engine tomonidan to'g'ridan to'g'ri bu ignore qilib yuboriladi. Sababini tushuntirib o'tib ketaman. Ya'ni bu yerda ko'rishimiz mumkin, constant read file await fs ni read fileni biz chaqiryapmiz. Ya'ni bu yerda ko'rishimiz mumkin, bu yerda hozir asinxron funksiya bo'lgandan keyin albatta bizda event loop ishlaydi. Ya'ni asinxron funksiya bo'lgani uchun ular to'g'ridan to'g'ri nima deb tushuntirsam bo'ladi, ya'ni ular ishlarni, ya'ni bu yerda fayl 1, fayl 2, fayl 3 ni parallel tarzda o'qishni boshlaydi va hammasi tayyor holatga kelgandan keyin ularni ketma-ketlik tarzda bizga yuborishi kerak edi. Ya'ni asinxron funksiya bo'lgandan keyin albatta bu sinxrondan farq qiladi. Hamma ma'lumotlarni parallel o'qiydi. Qaysi ma'lumotlar tayyor bo'lsa kutib turadi va birdan barcha ma'lumot tayyor bo'lgandan keyin uni berib yuborishi kerak edi. Ya'ni bu yerda ko'rishimiz mumkin, ularni barchasi, ya'ni ushbu funksiya yozilgandan keyin parallel ravishda ishlashni boshlaydi. Ya'ni ketma-ket emas, ya'ni parallel ravishda boshlaydi. Shuning uchun ham JavaScriptda o'zi oldin sinxron ishlagan, biz ma'lum bir vaqtdan anchagina unumli foydalanishimiz maqsadida u asinxron tarzga o'tkazilgan. JavaScript o'zi asinxron tarzda ishlash bizga nima beradi desak, albatta bu bizga ancha vaqtdan tejashga, vaqtdan unumli foydalanishga yordam beradi. Endi ular aytib o'tdik, bu yerda yozilgandan keyin faylni for each metodi asinxron tarzda biz yozdik. Bu yerda await fs read faylni await qilib oldik. Kod ishga tushgandan keyin ular parallel ravishda ishlaydi deb aytib o'tib ketdim. Endi o'sha execution bo'ladi. Qanaqa bo'ladi? For each metodida bu yerda ko'rishimiz mumkin, ular bir-birini kutmaydi. Ya'ni bu yerda to'g'ridan-to'g'ri nima deb tushuntirish mumkin? Sinxron emas. Qanday tushuntirsam bo'ladi? Ya'ni ular execution bo'lgandan keyin ular ya'ni kompilyatsiya, ya'ni operatsiya tugashiga qadar bir-birini kutmaydi va to'g'ridan-to'g'ri sinxron ishlashga yo'l ochib beradi. Xo'p, bu yerda ko'rishimiz mumkin, bizga
1 2 3 1 2 3 1 2 3 Clear kılaman. Clear. Vay. Not içindeki indeksi işletsem 1 2 3 2 1 3. Mana bu yerda ko'rishimiz mümkün. Yani ular paralel ravishda ishlagandan keyin ular ketma-ket ravishda ishlamaydi. O'shanda execution, ya'ni o'sha execution bo'lganda, endi completion bo'lgan paytda ular barcha FS read file tugashini kutmaydi va to'g'ridan to'g'ri ishlab ketadi deb tushunishimiz mumkin ekan. Ya'ni ko'rishimiz mumkin, ketma-ketlik ravishda emas. O'zi asinxron foydalanganimizdan keyin barchasi parallel ravishda ishlagandan keyin to'liq yakunlangandan keyin bizga natijani qaytarib berish kerak. Hozir biz bu yerda for each metodidan foydalanganimiz uchun buni asinxron tarzda ishlatganimizdan keyin bu hodisa ro'y bermayapti. Ya'ni operatsiya complete bo'lmasdan bizga natijani otib yuborayotganini ko'rishimiz mumkin. Endi ya'ni biz bu kamchilikdan, ya'ni ushbu vaziyatdan qutulish uchun qanaqa yo'l tutishimiz mumkin degan albatta fikr keladi. Hozir ko'rishimiz mumkin, biz kutgan natijani ololmadik. Ya'ni natijalar ketma-ket tarzda chiqishi kerak edi, lekin bizda ko'rishimiz mumkin 1 2 3 2 1 3 3 2 1 shunaqa natijalarga ega bo'ldik. Endi ko'rishimiz mumkin, buni shunday kommentariyaga olib qo'yamiz va nima qilamiz? Ushbu vaziyatni qanday biz to'g'irlab olishimiz mumkin? Shu haqida gaplashamiz. Xo'p, bu uchun bitta asinxron funksiya ochaman. Function read files degan. Xo'p, asinxron funksiya ochdik. Endi ichida bitta for sikl yozaman. For lit i barobar 0 i kichkina files nuqta length va i plus plus. Endi nima qilaman? Bu yerda ham bitta o'zgaruvchi ochishim kerak. Let file deyman barobar filesni int deyman. Endi mana yozdik for sikli. Endi shu joyda biz faylimizni o'qib olishimiz mumkin ekan. Endi nima qilamiz? Bu yerda yana bitta o'zgaruvchi ochaman. Masalan, konstanta nima deyman? Content degan bitta o'zgaruvchi ochdim. Evet deyman. Fs read file deyman. Ko'rishimiz mumkin. Bizada to'g'ridan to'g'ri hard particle aylanganda yuqorida array keladi. Arrayda shunchaki datalarni page, ya'ni qisqacha qilib aytganda o'sha URL batafsil yoritib o'tilgan. Mana ko'rishimiz mumkin, fayl 1niki, fayl 2, fayl 3niki pezi bizga, ya'ni yo'li bizga kelayotganini ko'rishimiz mumkin. Birinchi navbatda read file metodi ishlashi uchun birinchi navbatda uni pazini berib yuborishimiz kerak. Mana bu joyda fayl emas, fayl pez degan o'zgaruvchi ochsak yaxshiroq bo'ladi. Har bitta faylni pazi kirib keladi. Fayl pez deyman. Ikkinchisi uni kodirovkasini berib ketishim kerak. Endi shu joyda console.log deyman. Contentni chiqarsam va albatta funksiyamiz ishlashi uchun biz funksiyani chaqirishimiz kerak. Read file qilib chaqirib o'tib ketaman buni. Mana clear qilaman va terminalni ozgina yuqoriga ko'taramiz. Hop. Notni ichidagi indeks deb ishlatib ko'rsam. Mana endi qancha ishlatsak ham mana ko'rishimiz mumkin. Not ichidagi indeks, ya'ni fayllar, ya'ni ichidagi ma'lumotlar notni ichidagi indeks desam, birin-ketin tarzda chiqib kelayotganini ko'rishimiz mumkin ekan. Endi yuqorini ham komment ochib qo'yaman. Bu yerga nima deb yozib ketamiz? Mayli. Mana bu joyda console.log deyman. Shunchaki reshotkalarni qo'yib ketamiz. Birinchi va ikkinchi holatni solishtirish uchun. Voy. Buni. Buni shunday kapirot qilaman. Mana shuni. Qayerdan qo'yamiz? Bu funksiya chaqirilishidan oldin.
Taşıp koyarız. Hop, clear kılaman. Notun içi dergi index değilsem. Yine copy yaptı. Yani, hop. Set timeout koyarız mı? Yok. 1, 2, 3. Bana kursumuz mümkün. 1, 2, 3, 4, 5, 6 da malumat bizge çıkı yaptı. Lekin hazır. İkilası çalık açıp etti. Bu üçün ne kılamız? Hop. Yani konsol nokta log şart emas bizge. Birinci, bana bunu komentariye okup koyamam. Birinci kolunu kuramız. Not içinde next. Bana uzun boşudan işgal kit yaptı. 2, 1, 3 bulup. Bana 1, 2, 3. 1, 2, 3. 2, 3, 1. Kurşumuz mümkün. Yani biz kütken netice kemi yaptı. Clear. Hop. Hazır doğru çıkı yaptı. Şimdi 1, 2, 3, 2, 1, 3. Bana kursumuz mümkün. Bunda işletçimiz o günü no urun rock for each plan async evet. Şunun için şu bu kolunu sizlerle tanıştırıp bu tepe. Şimdi bunu işletip buramız. Clear. Bana. Hop. Hop. Bana bizde başçası doğru çıkı yaptı. Kursumuz mümkün. O default çıkılıyor da anla kıldık. Şimdi yani bunu ayet ötken sababım albatta şuna kabir projekte şuna kabir joyiga doğru kelip qolish mümkin albatta şunda albatta for each'dan foydalanmaslikka harakat qilib ko'ramiz. Endi hozir forni o'zida ishlatib ko'rdik buni. Endi yana bunu ham kommentariyaga olaman. Nima deyman? Yana konstanta constantimiz oddiy asinkron function read file 2 deyman. Hop. Endi put for let element of files deyman yukarıdaki. Endi ushbu fordan foydalanamiz. For let constant bu yoqda nima o'zgarish ochgandik. Hop let file pass. Farkı yok. Read file test deyman. Barobar. Files'ni. Bu files mas elementni o'ziga teng bo'ladi. Aslida to'g'ridan to'g'ri bu yerga element sifatida file'ni pezlari kirib ketadi. Constant context deyman. Context barobar await deyman. fs.read file deyman. Birinchi o'rinda elementni berib ketaman pezini. Ve ondan keyin kadrovkasini berib ketaman. Utf8 qilib. Ve console.log deyman kontekstni chiqarib ko'ramiz. Bu holatda ham ishlatsak albatta to'g'ri ishlaydi. Read file 2. Endi notni ichidagi index deb ishlatib ko'rsam, bu fayl 1, bu fayl 2, bu fayl 3 deb mana natija to'g'ri chiqib ketganini ko'rishimiz mumkin ekan. Mana hiç qanaqa kamchilik yok. Barchasi bizda to'g'ri ishlayapti. Ya'ni hamma ma'lumotlar birinchidan chiqayotganini ko'rishimiz mumkin. Mana hech qanaqa kamchilik yok. Albatta, ushbu holatda foydalanishda for each tavsiya etilmaydi bu yerda. Biz oxirida ikkita funksiya yozgan edik. Read file bilan read file 2 ko'rishimiz mumkin. Albatta, bunaqa vaziyat agar mabodo duch kelib qolsak not ichida index alohida alohida ishlatib ko'ramiz. Hop. Buni kommentariyaga olib qo'yamiz. Ikkalasi deyarli bir xil, deyarli emas, umuman bir xil ishlaydi. Ya'ni asinxron kod yozganimiz uchun barcha ma'lumotlar bizga tayyor holatga kelgandan keyin bizga qaytarib berib yuboradi, ko'rishimiz mumkin. Endi yuqorida biz for ishdan ham foydalangan edik, buni kamchiligi haqida biz gaplashib o'tdik. Nima uchun bunaqa bo'lishini ko'rsak, albatta shunaqa vaziyat bo'lib qolsa, mabodo for each tavsiya etilmaydi. Ya'ni aytib o'tdim, bu yerda, ya'ni for each da callback funksiya o'zi qaytadi. Biz buni asinxron tarzda ishlatib ko'rdik va bu yerda promise qaytgandan keyin bu to'g'ridan-to'g'ri JavaScript engine tomonidan rad etiladi shu vaziyatda. Natijada
biz bir de Efes read file'dan faydalandık. Bir de doğrudan doğru birinci file'ın fezini bir yubardık ve ondan keyin kadir okuyasını bir yubardık. Endi bir de ham asinkron evet işte yapmış. Yani malumatlar to'liq yüklenmesinden onların otobü yubaratganını görüşümüz mümkün iken. Yani asinkron funksiya bo'lgandan keyin barcha ma'lumotlar parallel ravishda execute qilinadi va tayyor holatga kelgandan keyin bizga natijani qaytarib yuborishi kerak edi. Ya'ni asinkron bo'lish sababi ham anchagina vaqtdan yutishga imkon beradi deb aytib o'tib ketdik. Lekin for each'dan foydalanganimizda unaqa holat ro'y bermadi. Buni console.log'ga chiqarib ko'rib o'tdik. Ya'ni biz callback qilib ishlatdik va asinkron qildik read file await fs read file qilib ishlatdik. Ular boshda aytib o'tdim asinkron bo'lgandan keyin parallel ravishda ishlashni boshlaydi va barcha ma'lumotlar taxt holatga kelgandan keyin bo'lgandan keyin bizga uni yuboradi. Ya'ni biz kutgan natijada buni oxirida ikkita funksiya yozib ko'rsatib o'tdim. Ko'rishimiz mumkin. Ya'ni to'liq execute qilinishi parallel ravishda davom etadi va barcha ma'lumotlar tayyor holatga kelgandan keyin natijani bizga berib yuboradi. Sinxron bo'lsa, bunda ma'lumotlar birin-ketin yuqoridan pastga qarab to'g'ridan to'g'ri ishlanib boradi. Albatta, birinchi ma'lumot ishlangunga qadar ikkinchisi kutib turishi kerak va ikkinchisi bo'lgandan keyin uchinchisiga navbat o'tadi, keyin to'rtinchisiga. Bu holatda albatta biz vaqtdan yutqazib qo'yamiz. Asinxron bo'lgani uchun barcha datalar parallel ravishda ishlashni boshlaydi, ya'ni execute qilinadi va hammasi tayyor holatga kelgandan keyin natijani bizga qaytarib yuboradi. Ya'ni bu yerda biz ko'rib o'tdik, for each'da biz muammoli vaziyat borligini kod yozib konsolga chiqarib ko'rib o'tdik. Ya'ni bu yerda barcha vaziyat event loop tomonidan amalga oshiradi, ya'ni u parallel ravishda ishlashni boshlaydi barcha datalar bilan, ya'ni ketma-ket emas va execution, ya'ni o'sha jarayon birdaniga tugamasdan oldin, ya'ni operations complete bo'lmasdan oldin bizga natijani otib yuboradi va mana shu vaziyatda ko'rishimiz mumkin. Shuning uchun datalar tartib bilan emas, bizga 2 3 1 yoki 1 2 3 yoki bo'lmasa 3 2 1 natijada qaytayotganini ko'rishimiz mumkin edi. Yana bir konsolga chiqarib ko'rsak, clear qilaman, notni ichidagi index deyman. Index 1 1 3 2 bo'lib qoldi, mana o'z ko'rishimiz mumkin. Ya'ni asinxron ishlatyapmiz, ya'ni kompletsiya hammasi tugamasdan oldin o'ziga bizga ma'lumotni berib yuboryapti va bu yerda ko'rishimiz mumkin albatta for each bilan ishkal kelayotganini ko'rib. Mana bu yerda 1 2 3 chiqish o'rniga bizga 1 3 2 ma'lumot qaytayotganini, ya'ni fayldagi ma'lumotlarni o'qishda tartib yo'qoldi. Ko'rishimiz mumkin 1 2 3 bu yerda chiqish kerak edi, lekin 1 3 2 natija qaytayapti bizga. Mana fayldagi ma'lumotlarni yana bir ko'rsatib o'taman. Hop, yana ishlatib ko'ramiz. Not ichida index endi to'g'ri chiqdi. To'g'ri ham bo'lishi mumkin, noto'g'ri ham bo'lishi mumkin. Shuning uchun ana ushbu vaziyatda mana yana ishkal kelib chiqdi. For each'dan foydalanmaslikni maslahat beraman. Hop. Shu bilan darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Menimcha albatta qiziqarli ma'lumot bo'ldi deb o'ylayman. E'tiboringiz uchun rahmat.